yerda çoğun bir hikmet boz gerek. Berip qarap bakaylıkçı. Ay, qarag'ana, avu ay ustida bir kichik perizat o'tirdi-ku. To'qil deyim, nima ish bu? Onun bilan paranglashib bakaylıkçı. Qo'lingdagi hikmatli kitobni ularga bergin. Ular bu kitap bilan dilni yo'ritib, koinotning sirini ochsin. Bergin. Do'stlar, elinglar, bu dilinglarni yo'ritquchi nurliq chiroq. O sizlarga cheksiz baxt olib keladi. Beringlar, buni tezdan boshqalarga yetkazinglar. Xayr xo'sh. Sizlarga omad tilayman baldırım. Sizlarga baxtiyor bo'lsin. Rahmet sizge Perizat, biz çoğun ümidinizni aqlaymiz. Xo'sh, Perizat.